Assalomu alaykum. Xush kelibsiz menim YouTube kanalıma. Men bugün sizlarga qanaqa qilib krem shanti qilganimni ko'rsatib va so'lab ketaman. Bu krem spetsialni tortlar uchun, ruletlar uchun, keyin bu kremni yesagiz bo'ladi. Mevalar bilan, yagidlar bilan, klubnika bilan chinna qo'shib bitkandan keyin mana shunday qati çok güzel bo'ladi. Xolodilnikda uzoq ushlab turish kerak emas. Mana biz 4 ta yumurqani og'ini aldık, 100 gram saxirni shakar aldık, qoshiqning başında azgina tuz i bir paket vanilin. Mana 4 ta yumurtqamizni og'in qo'yib, hazır blenderda aylandiramiz. Men aytganimdagiday bu krem tortlar için. Hazır mana tuzumuzni koyduk. Qoshiqning başında azgina blenderimizni to'xtatmasdan aylandiramiz. Yarım chashka saxirni pudrini qo'shdik. Mana kremimizni 15 minut zbivat etamiz. Mana tag'in qo'ydim, qo'yib bitirdim. Yumurtqaning qo'qi kelmasin uchun vanilin qo'yamiz. Valinini qo'ygandan keyin yana 5-7 minut kremimizni aylandiramiz. Qoqamiz, quyi bo'lsin deb. Hazır mana ko'rdingizmi qanaqa quyi chiqdi menim kremim. Mana любой tortga, любой ruletqa qo'ysangiz bo'ladi. Aytganimdagiday yesangiz bo'ladi ichina. Клубника, малина, черешня. Кейін бізді чок мевелер бар, барын койсағыз болады. Әткенімдегідей халанедікті ұзақ үшләп дұрып болмайды. Қылған күнні, бірінші, я екінші күнні ұк, торт, рулетка қошышығыз керек. Мұна мен бүгін крем шантем бітті. Сізлерге яқса, яқымлы штаха абона болың.